Shunda o'tkazasizlar, jippib tortmaysizlar, ha, как bo'lgan lazer bilan aytganday etib chiqarib berasiz. Har turli moda devorlarga свет qo'yib, eng so'nggi европейский modalar bo'yicha малярка kim ishlataman deydigan bo'lsa, 3D. 3D. 3D bo'yicha, ha. Потолок lar bo'yicha da muammosi yo'q, резко urdirib beradi, уют надежно urib bergan, свет larin jag'u bo'yicha birgalikda Babur og'ang yonida. Короче, siz xohlagan turdagi joyingizda ishni четко etib chiqarib beradi. Ekranda telefon nomer, kimdagi малярка ishlataman, uyimda remont etaman deydiganlarga jiberib qo'yaverasizlar. Главный usta O'tkir og'ang. Aloqaga chiqaveradilar O'tkir og'ang резко. Bo'ladi. Endi hozir mana yerdan ramka tushirasiz, to'g'rimi? Ha. Ramka o'rtasida свет, yanına ramka o'rtasida свет, телевизорный zonalar, короче, четко etib chiqarib beradi. Muammo yo'q, aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda telefon nomer. Uyni remont etaman deb turganlarga shu videoni jo'natib tashlab qo'yasizlar. Hammaga rahmat.